Assalomu alaykum, Uzcrypt Airdrop kanali a'zolari. Bugun barchangizga yangicha proyektlar va yangicha listinglar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Bir nechta tokenlarimiz allaqachon listingga tayyorlanish boshladi. Shu haqida biz qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz bo'ldik. Undan tashqari Omega Network 25-mayda listing qilishi kutilmoqda. Demak, buni ham unutib qo'ymasligimiz kerak. Bundan tashqari Elon Musk'ning shaxsan o'zi ushbu loyihaga hamkorlik qilmoqda. Bundan tashqari CatStart loyihasiga ham katta investor yaqinlashmoqda. Hali to'liq ma'lumot yo'q, lekin ushbu ilovada ham juda ham yaxshigina mablag' ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. UBX Network'da yangicha takliflar va bonuslar qo'shilish boshladi. Bundan tashqari bu bonuslar yillik davomida davom etishi e'lon qilindi. Bundan tashqari do'stlar, shuni ham unutmanglarki, bu Coinbase hamyonimizdagi ma'lum bazasidagi pullar haligacha taqdim etilmoqda. Agar kim olmagan bo'lsa, bemalol qatnashib olishi mumkin. Bundan tashqari do'stlar, SuperX da airdropda qatnashishni tavsiya qilaman. Keyingi yangilanishda pullarni chiqarish bo'yicha va bundan tashqari blokdan chiqarish bo'yicha batafsil yangiliklarni bugun kuzatib boramiz va tezkorlik bilan kanalimizga joylashtirib boramiz. Bundan tashqari FamilySpy airdropimiz to'laydi. USDT va faqat men bitta narsa iltimos qilib qolardim. Bu yerda BUSD yoki HTZ tangasini chiqarishni maslahat bergan bo'lardim. Kechagi videoda ADA chiqardik. ADA juda muammoli narsa ekan. Blockchain'de juda ko'p muammolarga sabab bo'ldi. Demak do'stlar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bugungi videomizni demak boshladik do'stlar. Bugungi videomiz Los Ashkin beta versiyasi bo'ladi. Ushbu NFT o'yinida biz igra o'ynab pul ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu asosiy veb-sayt hisoblanadi. Veb-saytda juda ham chiroyli tuzilgan, dizayn va ma'lumotlar barchasi berilgan. Juda ham yaxshi o'yin ekan. O'zim anchadan beri o'ynardim. Bundan tashqari ushbu NFT o'yinda tangalar bor. Bu yerda depozit qilib, boshqa o'yinlarni o'zingiz shunday o'ynash orqali ham siz yaxshi pul olishingiz mumkin. Bu yo'l xaritasi tuzilgan bu yerda. Oragan charakda DC animatsion dizayn va boshqa barcha tuzilishlar nima qilingan, ishlab chiqarilgan. Bundan tashqari tez orada valyuta o'zining listingini amalga oshirishi ham mumkin ekan, ya'ni Aster tangasi listing qilinishi mumkin bo'ladi. Bu haqda ma'lumot berib o'tildi, ya'ni loyiha adminlari tomonidan qiziqish bildirganimda ma'lumot berib o'tishdi. Bundan tashqari bu yerda BitPaper va boshqa ma'lumotlarni o'qib chiqishingiz mumkin. Bu haqda adminni ko'rsatamiz hozir. Bu yerda juda ko'p ma'lumotlar bor, men alohida saqlab qo'ydim. Bu yerda white paper, ya'ni oq qog'oz turli tillarda tarjima qilingan, portugal, ruski, ispan, turkiya va boshqa bizda faqat o'zbek tilidagisi yo'q. Bu yerda o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni o'qib chiqishingiz mumkin. Yo'l xaritasi, Aster nima, o'yin taqdimoti, qanday o'ynash kerak, mana bu yerda barcha ma'lumotlar ko'rsatib o'tilgan. Bundan tashqari hozir video davomida ushbu o'yinni ham ko'rsatib o'tamiz birgalikda o'ynab. Demak, video ostida ro'yxatdan o'tish haqidagi havola bo'ladi albatta. O'sha havola orqali ro'yxatdan o'tasiz. Birinchi navbatda ilovani yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Mana bu Intergami bosgan paytingizda avtomatik tarzda yuklab olish havolasi sizni joylashtiradi. Mana bu yerda to'g'ridan to'g'ri yuklab olish yoki to'g'ridan to'g'ri o'yinga kirish bo'ladi. Biz yuklab olish maslahat bergan bo'lardi. Yuklab olasiz ilovangizni 171 MB tashkil qiladi va bu ilovani Telegram kanalimizga ham tashlab qo'yamiz. Demak, ro'yxatdan o'tishni boshlaymiz do'stlar. Xo'sh. Bu o'yinimiz qisqacha ko'rinishi, mana hisobimizda 10 dollar yig'ildi allaqachon. Ya'ni 20 dollar pul chiqarganmiz, boshqa ilovasidan bir nechta akkauntlarim bor. Hozir batafsil tushuntirib. Xo'sh, ilovani yuklab olganingizdan so'ng login tugmasi va registratsiya degan tugma turadi. Biz registratsiyani albatta tanlaymiz. Mana bu registratsiya tugmasi. Ushbu ilovaga registratsiya qilishimiz uchun bosganimizda bu yerda birinchi bu yerda mamlakatimizni tanlaymiz, ya'ni O'zbekiston. Bu yerda avtomatik 998 tanlanadi. Bu yerda esa parolni kiritamiz va bu yerda telefon nomerini kiritish unutmanglar, o'zingiznikini. Va mana bu yerda yana qaytib o'zingiznikini kiritasiz, telefon raqamingizni. Bu yerda esa men referral kodimni kiritasiz. Video ostida bu kod bo'ladi albatta. Bu yerda qanaqa raqam kiritishingiz ahamiyati yo'q. Bu xuddi mana shunday referral kod bo'ladi. Bu men referral bo'lib kirgan odam. Bu kodni kiritsangiz sizga 2 kunlik nima beradi, malika beradi. Ushbu malika orqali siz 2 kun davomida 3 dollar ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir davom etamiz. Shundan so'ng mana shunday menyu chiqadi. Ro'yxatdan o'tish boshlaganingizdan keyin ilova kirgan paytingizda darhol mana shunday menyu chiqadi. Siz birinchi qahramonlarni tanlaysiz, bu yerda jang qilasiz o'ynash uchun. Keyinan esa mana bu yerda mana bunda malika beradi. Agar referral bo'lib ko'rsangiz Regina malikasini beradi. Bu sizga 48 soat davomida pul ishlab beradi.
3 mana ko'rishingiz mumkin. Regina 48 soat davomida berilgan. Bu sizga tanga ishlab beradi. Buni hozir ko'rsatib o'taman va bu tangani shaxtaga qo'yish kerak. Bu yo'g'i endi nimada deb ko'rsatiladi. O'yin. Xo'sh, bu Gorod shaharlar bo'limi. Bu yerda do'stlar nimalar bo'ladi? Barcha shaharlar, bu yerda Xram zavod, bu yerda esa ana qahramonlaringiz hammasi zvezdalar yig'ib o'tiradi, yig'iladi. Mana bu yerda Range Rover'ni Range Rover bu yerda eng kuchlilarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda sizga zarur emas. Panote, mana bu tangalar jang qilgan paytlaringizda, mana bu yerda mana bunaqa olmoschalar yig'iladi. Bularni ochgan paytingizda har xil bonuslar beradi. Mana hozir mana qizillari bor. Mana qizillari ochgan, ochishimiz mumkin bo'ladi. Va agar sizga mana bunaqa tushsa agar, pushtirangli, sizda malika chiqish ehtimoli yuqori bo'ladi. Hozir birgalikda mana buni ochamiz mana. Xuddi mana shunday aylanib ochadi va o'ziga qahramon taqdim etadi mana. Sizga qahramon Sando qahramonni berdi. 5 yulduz, juda ham kuchli yulduzlardan, ya'ni jang qilish qobiliyati yuqori. Uch, yana bitta berdi. Jon beruvchi malikani berdi. Mana bular quyidagilarni qabul qilib olamiz. Agar 5 talik bo'lsa, mana bu yerda ham chiqadi. Uni qabul qilish maslahat bermayman, faqat 10 talik qilib ochinglar. Bu yerda mana bu yerda 20 ta bo'lsa, mana bu sandiqni ochishingiz mumkin, sandiqdan ham mukofotlar chiqadi. Xo'sh, ana endi esa pech. Pechkada bizga keraksiz qahramonlar yo'qib yuborishimiz mumkin. Masalan, mana 1 yulduz, 2 yulduzlar ham yo'qib yuborish maslahat bergan bular keraksiz bular. Chunki sizga hech qanday foyda bermaydi. Uni yo'qganingizda sizga tangalar yig'ib olar. Bu tangalar sizga jon olish va boshqa narsalar beradi. Eng kuchlilar men sizga aytaman. Burgut kuchli va bu yerda kuchlilardan mana bu shahzoda kuchli, mana bu malika kuchli hisoblanadi. 5 yulduzlilardan barchasi kuchli hisoblanadi. Bu yerda ko'pchilik kuchsiz, bu ham kuchsiz, bu kuchsiz, bu kuchsiz, bu shahzodacha kuchsiz. Mana shularni kuchaytirish maslahat bergan bo'lardim. Xo'sh, endi ketdik. Davom etamiz. Xo'sh, bu mana bu yerda siz tangalarni almashtirishingiz yoki mana bularni sotib olishingiz mumkin, o'zingiz kerakli bo'lgan bu astr tangasi mana shunday holatda bo'ladi. Bu astr tangasi mana bu yillangan. Bu kerak emas bu yerda. Bu shaxta hisoblanadi. Bu yerda malikangiz mana shu joylashtirasiz. Mana bu yerda men malikani joylashtirgan mana. Siz ham boshqa qahramonlaringizni joylashtirishingiz mumkin. Bu yerda tanga ishlab oladi. Mana bu yerda plyuscham bo'lsamiz. Ush, mana plyusni yana bo'lsamiz mana. Bu yerda eng kuchlisini tanlaymiz o'zi. Bizga tanga ishlaydi bular. Bu yerda ana bir soat ichida bir necha tanga ishlaydi. Xuddi shunday qo'yib chiqasiz. Malikalar faqat pul ishlaydi desa, shuni unutmanglar. Malika pul ishlaydi. Yo'q, bu yerdan chiqamiz bo'ldi. Mana tushundingizmi? O'sh gildi. Bu yerda sizning reytingingiz va qancha pul ishlayotganingiz ko'rsatiladi. Mana ko'rsatilgan level 1. Bu yerda darajangiz ko'payib borsa, bu yerda darajangiz oshib boraveradi va referral komissiyasidan ham olib boraverasiz. Mana bu yerda astr detal komissiya, hech narsa yo'q ekan bu yerda. Bu yerda esa qancha level 2da daromad ko'rganingiz, level 1da qancha daromad ko'rganingiz hammasi ko'rsatilgan bo'ladi. Bu yerda do'stlaringiz taklif qilish orqali ham yaxshigina pul ishlab olishingiz imkoniyati bor. Demak, kompaniya bo'limiga o'tamiz. Bu yerda esa jang qilish bo'ladi. Bu yerda undan oldin mana bu majlisni bosgan paytingizda sandiqda bonuslar chiqadi. Adashmoqchi. Bu yerda tangalaringiz hisobingizda qancha pul borligini ko'rishingiz mumkin. Oxirida pul chiqarishni tushuntirib beraman. Mana bu sandiq bosgan paytingizda mana bu yerdagi askarlar o'zlari jang qilib, ular bilan tanga yig'ib borasizga pul yig'adi. Ya'ni sizni darajangiz ko'tarish uchun mana bular sizga kerak bo'lgan darajalar. Bu hammasi kerak, bularning hammasi o'yin davomida bilib olasiz, ya'ni o'rin bosgan paytingizda bularni shotingizga qabul qilib olasiz. Xo'sh, Geroy bo'limiga o'tsangiz aga, bu yerda albatta qahramonlaringiz bo'ladi. Men kuchaytirish maslahat bergan qahramonlar mana bu. Buni malikani kuchaytirish uchun mana buni bosishingiz kerak. Malika sizga kuch beradi va mana shu malika pul ishlaydi sizga. Buni mana shu bosgan paytida kuchayib boraveradi. Mana sizning hisobingizdagi tangalar kamayib boraveradi. Bu level kuchayadi. Bo'ldi, mana kuchaytirib bo'ldik. Mana bu jang qilish qobiliyati, ya'ni u unga hujum bo'lgan paytida to'g'ri, bu hujum qilgan paytda 750 ta jon oladi, lekin o'zida 2534 ta joni bo'ladi va unga hujum qilgan paytda esa 112 ta jon olinadi. Mana shunday ma'no bildiradi bu. Bu yerda chiqib ketamiz. Qolgan qahramonlar xuddi shunday hammasi. Mana bu kuchli, mana bu kuchli, mana bu kuchli hozircha bu yerda. Boshqa kuchli yo'q bu yerda. Bular qolgan musur. Xo'sh, mana bu prebil, ya'ni biz daromad ko'rishimiz kerak bo'lganini aytadi. Mana palichet 2.16 astr yig'ilgan,
kunlik mana 24 soatda 2.16 yig'iladi. Общий mana 4.32 astr yig'ib olaman. 2 kun ishlaydi, 48 soat ishlaydi. Sizlarga ham xuddi shu narsa beriladi. Referral bu kirsanglar agar do'stlar. Keyin 24 soatdan keyin mana shu yerga o'tib, paluchitni bosib, hisobingizga qabul qilib olganingizda mana bu yerda avtomatik tarzda paydo bo'ladi balansda. O'shani endi buni biz boshqa malikani olamiz desak, agar bir sotib olishimiz kerak bo'ladi. Sotib olish uchun biz mana pakupka bo'lim bo'lsamiz, bu yerni bosgan paytimizda, o'sha mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda bir nechta malikalar bor. Mana bu Cassiopeia, Chefi, Phoenix degan malikalar bor. Ular sizga darajasi bo'yicha har xil pul ishlaydi. Misol uchun, men hozir mana bunda turibman, ya'ni mana bunda turibman, menga 4.8 ishlaydi. 1.2 dollar 15 mingsum ishlaydi. Общий доход 48 asaga, men buni sotib olsam agar, shuncha ishlab beradi menga. Bonusni olsam agar bu ikkinchisi 1.92 dan ishlaydi, ya'ni 6000 USD 288 da ishlaydi. Общий 72 dollar daromad ko'raman. Xo'sh, hozirda bu aksiya ketyapti do'stlar, mana 6 dollar evaziga sotib olishingiz mumkin bu narsani. Pakupka bosgan paytingizda siz bemalol sotib olishingiz mumkin. Mana men hozir sotib oldim bu malikani. Endi bu men uchun tangalarning ishlashni boshlaydi. Mana ko'z oldingizda ishlash boshladi. Xo'sh, 3-chisini bosgan, 4-chisini bosganingizda ham qancha pulingizga qarab ishlayveradi bular. Mana yozdi hisobimda 4 asta tangasi qoldi. USD qoldi. Minimal pul chiqarish 10 dollar tashkil qiladi. Qancha ko'p tanga yig'saysiz aga va qahramon qancha kuchli sotib olsangiz aga shuncha siz foyda ko'rasiz do'stlar. Bu sizlar tavsiya sotib olish maslahat beraman. Anchadan beri to'layotgan proyektlardan biri hisoblanadi. Demak, deposit qilish uchun mana bu USD tin bosasizlar. Biz astr tangasini sotib olishimiz kerak. Mana bu yerda agar siz 50 dollar yoki qanchadir o'zingiz kerak bo'lgan summani tanlaysiz bu yerdan. Men bundoni ko'rsataman hozir sizga. Paponlit sechas mana. Biz USDT TR20 da to'lov qilishimiz mumkin bu yerda. Mana ko'rishingiz mumkin USDT TR20 da mana skidka 0% da deposit qilmoq. TR20 ham bor do'stlar bu yerda. Xo'sh, boshlaymiz buni. Bosgan paytimizda mana shunday menyu chiqadi bizaga. Bizning QR kodimiz beradi. Minimal deposit 10 dollar hisoblanadi. Mana shuni kaprab qilib olamizda, biz bunga pul yuboramiz. Pul yuborishni hamma bilsa kerak, bu hech qanday muammoli joyi yo'q. Binance'dan yoki boshqa platformalardan pul yuborishingiz mumkin bo'ladi. Keyin pul bosgan nimadan keyin ya zaplatil degan tugmani bosish orqali biz nima qilamiz? Deposit qilganimizni tasdiqlaymiz, ulardan keyin tekshirib ko'radi hisobni. Tekshirish mana shunday davom etadi. Keyin sizga ma'lumotlarni taqdim etadi. Ular shunday iborat. 50 ga ham shunday bo'ladi, boshqasi ham shunday bo'ladi. Agar siz Astr 4-dan-4 sotib olmoqchi bo'lsangiz, agar mana bu yerda o'zimizni nimadan orqali pul orqali ham sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Nachat konverter bo'ladi. Masalan, uchun siz 50 Astr ishlasangiz, agar 12.5 dollar sizga ishlab beradi. Siz chiqarib olishingiz mumkin, ya'ni komissiya esa 0.3% ni tashkil qiladi, ya'ni konvertatsiya qilish. Yana bu yerda nimani tushuntirishim kerak edi? Bu yerda do'stlarni taklif qilish, mana bu yerda do'stlar birlashat, ya'ni mana bu esa do'stlar taklif qilgan paytingizda mana qahramon va 100 asta tangasini ishlab olishingiz imkoniyati bor do'stlar. Ushbu video ostida havola bo'ladi, albatta ro'yxatdan o'tishingiz uchun biz sizga imkoniyatdan yaxshi proyektlarni taklif qilamiz. Iloj bo'lsa, bizga referabul kirsangiz yaxshi bo'lar edi do'stlar. Mana endi jang qilishni ko'rib o'tamiz. Mana bu yerda biz qahramonlarni tanlaymiz. Level 11 malika, mana buni qo'yamiz, mana shahzodani qo'yamiz, bunisini ham, buni ham qo'yamiz. Bo'l 5 ta jang qiladi. Keyin mana bu tugmani bosamiz. Urven degan tugmani bosamiz. Do'stlar, kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Siz bilan bizga bu qiziqarli videolar albatta daromad keltiradi. Bundan tashqari listing bo'layotgan airdroplarda qatnashishni ham unutmanglar. Kanal siz uchun foyda keltirishga harakat qilmoqda. Siz ham kanalga foyda keltirish maqsadida obuna qo'yish va like bosishni, ushbu videoni esa do'stlaringizga tarqatishni unutmanglar do'stlar. Xuddi shunday jang qiladi, sizga tangalarni yig'ib beradi har kuni. Har safar jangga qancha ko'p jang qilsangiz, aga shuncha XP tangalarni yig'ganda darajangiz ko'payib boraveradi. Buni tushundinglar do'stlar, xullas. Xo'sh, bitta narsani aytishni unutdim. Arena degan narsa bor mana bu yerda.
Arenada siz jang qilasiz, yiriklar bilan jang qilasiz. Bu yerda kim yutqazsa o'sha pul to'laydi. Mana bu yerda lekin bonuslar ham bor. Bizda 3 ta arena uchun chipta bo'ladi. Mana buni bosgan paytingizda mana shularni yutib olishingiz mumkin. Men o'zi jang qilmayman, chunki men darajam kuchsiz. Buni ham bo'lasiz, darajada jang qilib ko'rasiz. Sumka degan bo'lim bosganingizda mana bu arena uchun, bu esa keyinchalik kuchaytirish uchun, yani bu 41-leveldan keyin kerak bo'ladi. Bular esa malika uchun kerak bo'ladi. Mana men 2 ta sotib oldim, hammasi bo'lib, o'xshi, men 4 32 24 soatda ishlab olaman, jami esa 43 astri ishlab olaman. Menga ishlab beradi, 10 kun ishlab beradi do'stlar. Nasib bo'lsa 10 kundagi yana bitta video joylaymiz. Buni esa 2.4 astri ishlab oladi do'stlar. Juda ham oddiy narsa. Harakat qilsangiz agar albatta pul ishlaysiz, lekin harakat qilmasangiz agar pul ishlay olmaysiz bu yerda. Agar sizda biror muammo tug'ilsa, mana bu yer bo'lsangiz, agar sizni tez ko'rishda support yordam beradi mana. O'zbekchada ham gaplashadi bular. Xo'sh, ana endi biz sizlar bilan pul chiqarish bo'limini ko'ramiz. Bu yerda valetga bo'lsamiz. Valetga bo'lsamizda qaranglar, bizga astr yo'q hozircha, keyinchalik bo'ladi albatta. Buni bosgan paytingizda albatta ko'rsatadi. Bizda hozir USDT bor, 4 AQSh dollarida miqdorda. Ana endi bu yerda esa withdraw recherga, ya'ni depozit va pul chiqarish va 50 ming so'm bor. Biz mana bu yerda pul chiqarish uchun qilishimiz kerak bo'lgan barcha ma'lumotlar ko'rsatilgan. Minimal pul chiqarish 10 dollar va 20 dollardan yuqori bo'lsa 10% komissiya ham olinadi. 50 dollarga 5%, qancha yuqori pul chiqarsangiz shuncha kam komissiya olinadi. Mana 24 soatdan 48 soat ichida pul to'lab beriladi. Bundan tashqari yakshanba kunlari ular ishlamaydi do'stlar, shuni ham unutmanglar. Mana bu yerda ana endi maksimal belgilaysiz, mana 46 ming so'm belgilaymiz. Bu yerda kontent degan nimada ko'rsatib o'tish kerak. Biz o'yin qilaylik. Afsuski buni ko'rsata olmayapman. Keyingi videoda ko'rsatamiz albatta do'stlar. Xullas, bu proyektimiz shundan iborat edi. Shunday usulda siz pul ishlab olishingiz mumkin do'stlar. Demak, barchangizga ushbu yerda deposit qilib, yaxshigina daromad olishning imkoniyatini sizga taklif etaman. Shu bilan do'stlar, bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizga kerak bo'lgan barcha ma'lumotlar Telegramda berib borilmoqda va bundan tashqari tezkor ravishda listing kutilayotgan ma'lumotlar ham bu yerda berib boriladi. Bundan tashqari ilovamiz yangicha chiqdi. Bundan tashqari sizlarga CryptoGPT degan ilovani taklif qilaman. Ushbu ilova ham sizlarga yaxshigina pul taqdim etadi. Listing ham ertaga 10 martda kutilyapti bu yerda. Demak do'stlar, barchasi tez orada yaxshi daromadlar bilan kelib boradi. Demak, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Do'stlaringizga ham taklif etinglar. Video uzun bo'lib ketgani uchun sizdan uzr so'raymiz do'stlar.